10 yil oldin mana shu kunlarda 100 minglab turistiklar o'zgarishlar talabi bilan ko'chalarga chiqishgan edi. Odamlar hukumat ag'darilishini istashar, u ag'darilganda esa inqilob Misr, Liviya va undan nariga yoyilib ketdi. Faqat Tunisda ozroq o'zgarish bo'ldi. Qolgan joylarda esa demokratik umidlar puchga chiqdi. Ammo butun yaqin sharq bo'ylab uzoq og'riqli o'zgarishlarga ibtido berildi. Ammo uning yakuniga yetishiga hali ancha bor. Biz maqsadimizga erishish uchun hamma ishni qilamiz. 2011-yil boshlarida hammasi oson ko'rinardi. Qudratlar o'z himoyasiga kuch ishlatishni boshlashining oxiri xayrli tugamasligi aniq. Tunis prezidenti Zaynel Abidin bin Ali'ni qudratdan ketkazgan xalq kuchidan butun yaqin sharq mamlakatlaridagi insonlar ilhomlandilar. Bu ishlarning hammasi Muhammad Bu Azizining o'ziga o't qo'yishidan boshlandi. 26 yashar bozorda savdo qiluvchi Muhammad aravasi va tarozisini tortib olgan rasmiylarning qilmishidan g'azabga kelgan edi. O'limidan oldin uni shifoxonada Tunis prezidenti Bin Ali borib ko'rdi. Ko'plab tunisliklarning fikricha, Bin Ali o'lim to'shagida yotgan qurbonidan o'z maqsadida foydalanmoqchi bo'ldi. Sidi Bouzid Muhammad Bu Azizi yashagan shaharcha. Uzoq, kambag'al, nohaq hukmdorlarga qarshi bosh ko'tarib turadiganlarning shahri. Bugunga kelib, Sidi Bouzid shahri yanada ishsizlik ko'paygan, iqtisodiy tanazzulga botgan makonga aylangan. Hech narsa o'zgarmadi. Aksincha, qaytaga oldin hayotimiz yaxshi edi. U o'ziga o't qo'ydi. Odamlar esa bir-biri bilan janjallashib ketdi. Marwan Afi ham 2012-yili o'ziga o't qo'ygan. Bugun o'sha chandiqlari bilan yashamoqda. Ammo bugun u qilgan ishidan pushaymon emas. Vallohi mindimchi. Qilgan ishimdan afsuslanmayman. Kerak bo'lsa yana o'zimga o't qo'yardim. Shundoq ham men tirik o'likman. Hammasi eskicha qoldi. Munira Bu Azizi Muhammadga qarindosh emas. U faollardan bo'lib hammadan hafsalasi pir bo'lgan. Qashshoqlik umidlarini chippakka chiqaryapti, deydi u. Biz inqilobdan voz kechmadik. Faqat bunga Tunis jamiyati aybdor. Jamiyat inqilobni boshladi-yu, nihoyasiga yetkazmadi. Odamlarning hafsalasi pir bo'ldi. Umidsizlik so'nggi 10 yilda ko'p ishlatilgan so'z bo'ldi. Oxirgi 10 yilda yaqin sharqda demokratiya emas, qochqinlar, urush va ekstremizm ustun keldi. Covid'dan oldin bo'lajak inqilobchilar Bayrut va Bag'dodning bosh maydonlarini to'ldirishdi. Oradan 10 yil o'tib, hali ham isyonlar mavjudligining sababi korrupsiya, ishsizlik va zulmdir. Bunga Covid'ning ta'siri ham qo'shildi. 2011-yildan buyon yaqin sharqdagi eski rejimlar hayot uchun kurashmoqdalar. Ammo tarix shuni ko'rsatadiki, odamlarni rozi qilmagan hukumat uzoq yasholmaydi.